Qarib bo'lib qolding. O'tir. Ay, siz ham ja yoshmassiz, oldingiday qalam qoshmassiz. Dada, tepgan to'pi songa tegdi, bo'ydoqchilik jonga tegdi. Qo'ling buncha shilingan. Menimcha bitta joyga 5 marta urilgan. Qalbimda tug'ildi tug'yon, devorni urib qildim vayron. Devorni qilma vayron, seni ham uylantiramiz, Mavlon. Qodir aka, gaz pulini to'laysizmi? U osilib turgan nimasimi? Avval salom beradi, keyin kirib keladi. Salom bergim kelmadi, birinchi gapim yemadi. Ha, o'tiribsizlarmi mansiz? Nima ekansiz? Sen ko'p gapni burma. Sen boshqa urma, devorni. Qo'lingizni muncha turqsuv. Chochi ham bir makiyon tovuq. Meni o'g'lim eng zo'ri, sevgidan kuygan chiya bo'ri. Devoringiz nurab qopti, uylaringiz ham sal chirib qopti. Eski uy jonga tegdi, biling. Ha, xon saroyga to'lov qiling. Shu gapingda jon bor, tomiringda qon.